niqob texnoshpazlar, qo'limda dron nomi DJI Phantom 4 Pro V2.0 va u nimalarga qodir ekanligini xossiligiga tushuntirib beraman. Demak, qaranglar, atrofida bir nechta sensorlar mavjud. Ular nega kerak? Dron masalan suvni ustida uchayotgan bo'lsa, suvni ustiga tushib ketmasligi uchun mana bu yerda shovqinga ta'sirchan ikkita indikatori bor. Ana o'shalar suvni ustida dron uchib turgan paytida uni tushirib ketishini yonini oladi. Undan tashqari esa yerga qarab turadigan sensorlari ham mavjud. Ular mana masalan dronni 10% zaryadkasi qolgan bo'lsa, dron yerga tap etib tushib ketmasligi uchun qayerda joylashganini aniqlab olib, sekingina dronni yerga tushirib beradi. Undan tashqari oldi tarafida va orqa tarafda ham sensorlar joylashgan. Bular nega kerak? Masalan, dron devorga qarab uchib kelyapti va ana shu devorga urilib ketmasligi uchun uni aniqlab olib, aniq bir masofaga yetib kelgandan keyin to'xtab oladi. Endi eng qizig'i kamerasi. Kamerasi bu yerda 50 FPS bilan 4K sifatda oladi. Endi batareykasi haqida. Taxminan 25-30 minut dron uchib turishiga yetadi. Undan tashqari esa u 70 km soat tezlikda ucha oladi va 500 metrga ko'tarila oladi. Dron mana bunday pult yordamida boshqariladi. U yerga mana iPhone ulab qo'ysangiz yoki boshqa bir telefon ulab qo'ysangiz, darrov mana shu yerda bo'layotgan narsalarni ko'rib turasiz. Va undan tashqari dron GPS yordamida qimirlaydi. Ya'ni mana shu dron qayerda joylashganligini har doim biladi. Masalan, mana shu joydan uchirib yubordik dronni. Batareyasida 10% qoldi, to'g'rimi? Ana shu payt sizdan mana bu yerda notification yordamida so'raydi. Qaytib kelingmi yoningga yoki uchib ketaveringmi deb so'raydi. Ha, qaytib kel desangiz, o'zi avtopilotga tushib yoningizga qaytib keladi. Agarda qo'yib yuborsangiz va masalan, batareykasiga 10 minut qoldimi? 10% qoldimi va yoningizga qaytib kelgani ulgurmaydimi? O'zi yana avtopilotga qo'yilib, kerakli joyi topib yerga qo'nib oladi. Endi yana bitta savol. Dronni boshqarayotgan odamdan dron qanchalik uzoq masofaga uchib keta oladi? Agarda ochiq joy bo'lsa 8 km, aynan shu dron. Agarda masalan shaharda uchirsangiz 4 km. Sababi binolar bor va undan tashqari shaharning ichida Wi-Fi to'lqinlar juda ham ko'p va ular dronga xalaqit berishi mumkin. Bitta narsa esingizdan chiqmasin. O'zbekistonda dron ishlatish taqiqlangan va bu uchun jinoiy javobgarlik bor.